bitta lo'li bir oy ishlagan puliga O'zbekistonni inamarka mashinadan olib, kayf qilib minib yurgan ekan, gaishnik ishlabdi, gaishnik serigan ekan. Akam, provayz bormi desa, lo'li aytdi, bor aka, bor debdi. Keyin strahovkachi desa, gaishnik lo'li aytgan ekan, bor, bor debdi. Texas motorchi debdi. Lo'li aytgan ekan, bor, bor. A bo'lmasa nimaga remeni taqib olmagansiz desa gaishnik lo'li aytgan ekan, voy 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 akam jonim debdi. A kim sportivni trikoga remen taqadi deyarmish. Yo'lga shunaqangi bagati, oligarx pullari ko'p, eng puli ko'p oligarx yo'lga oxirgi modeldagi Mercedes 600'ni minib ketgan ekan. Shuna svetoforga to'xtasa, orqasidan bo'am qilib fura kelib uribdi. Keyin aytdi, tushqana beradi debdi, kim urdi debdi. Tushala furaning ichiga bobo ekan. Keyin otaxon debdi, nima qilibsiz, xuyer qildingizmi? Sizani shunaqangi mashinani urib yubordiz. Hozir debdi, panosizni cheris turibgacha ichasiz debdi. Pulni, mashinani pulini bering qani berga desa, bobo aytdi, bo'lib bo'lam, beraman. Qancha biladi desa, qancha biladi debdi ikkita oligarx. 10,000 dollar kukiga berasiz otam desa, keyin bobo aytdi, bo'lib debdi. Hozir debdi, mashinani ichidan olib beraman debdi. Furani orqadagi eshigini ochsa, furani ichi tula pul terib tashalgan ekan. Ichidan 10,000 ko'kdi. Shuna bo'lib eng bagatni oligarxlarga bersa, keyin oligarxlar aytgan ekan, otam kimsiz desa, bobo aytgan ekan, bo'lam, kiman biladi, men shu shaharni oligarximan, sizlar kimsizlar desa, u ikkitasi o'shini qashalab, manimcha bizlar xuy pulotlar, deyar.